Assalomu alaykum, qadrli Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari, do'stlar, avtomobil ishqibozlari va Damazni sevuvchi akalarimiz uchun dehqonbob Damazni ko'chada mazza qilib haydab yuradigan konkret chotki variantini bugun sizlarga tushuntirib o'tib ketamiz. Damazimiz polni navorot qilingan 18 ga 19 kraskalari top-toza, bir tomchi kraskasi yo'q. 4 ta qimmat sakadiska, pachka balon va qimmat magnitofon video registratorlargacha. Orqada tonirovkalar polni qilingan, metallari ustanovka bo'lgan. Xullas, mashinamiz olinadi va mazza qilib haydab yurishga tayyor mashina. Hozir ichki tomonlarini ko'rsatib o'tib ketaman. Xullas, mashinani did bilan bezab, ishqibozlari haydagan, probeklari qaytarilmagan, o'zimizda mahalladan sakadiska $250 bir hafta bo'ldi qo'yganimda. Balonlari ham 4 tasi yangi, mana eshiklarda ham ichki ochkilar hammasi nikeldan qilib, mana yerda qo'lingizni qo'yib, mazza qilib Toshkent qatnasangiz bo'ladi bu Damazimiz bilan. Polik, rezin, chixol qo'yilgan. Rullarda ham chixollari torpedada, xullas probegi 94343. Xo'sh, video registrator, texnika bezapasni uchun hozirda zamon talabi. Bular ham bor, bemalol oldi, orqa ketaveradi. Pioner magnitofonlarni originaldan qo'yishgan, kolonkalardan magnitofon o'ziniki, barlar bor, orqa salonlarni ko'rsatib o'tib ketaman. Chixollari normal, hammasi zo'r. Kim agar olaman desa, aloqa chiqasizlar, faqat mashina naqdga varianti yo'q. Naqdga oluvchilar bo'lsa, yana ham agar breksum yetmaganiga telefon nomer qoldiramiz, akamizni o'zi bilan aloqa chiqasizlar. Mashinaning manzili Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani, Yangiobod 4-bo'lim. 3-bo'limga kelsalaringiz ham o'zimizda mahallaning mashinasi deb aytdik. Faralarni ko'rib turibsiz, ledlardan qo'yilgan. Xohlasangiz olib tashlaysiz. Taksi bo'lmagan dehqonda mashinasi bemalol oladiganlar aloqa chiqasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, mashinamizda 93 million so'm naqdga baho qo'yilyapti. Olaman deganlar aloqa chiqasizlar, 85 million so'm savdosi bo'lgan berilmayapti. Agar biz tomondan telefon qilsangiz, aloqa chiqsangiz, kelishirib beriladi. Agar kelisholmay qolgan joyingizda o'zimiz ham qatnashib, iloji boricha shu mashinani dehqondan dehqonga olib beramiz do'stlar. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqing, qo'shimcha ma'lumotlar uchun akamizning o'zlari sizga ma'lumot berishadi. Sog' bo'lingizlar.